بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. الله سبحانه وتعالى حمد صنع لرمز رسول محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم va ala ashablariga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz ustozlar, mehmonlar, xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat. Bugungi taqdimotimizni asosiy mazmuni Qur'oni Karimga doir ikki disk jamlanmasi hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni qiyomatga qadar muhofaza qilishni o'z zimmasiga olgan ekan, buning uchun barcha vositalarni o'zi joriy qilib qo'ydi. Avvalo Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qalblarida Qur'onni jamlash va u zotning tillarida tilovat qilinishini o'z zimmasiga oldi. Bu haqda oyat karimada bayon qilib qo'ydi. Undan keyin Alloh Qur'onga oshiq qalblarni Qur'on qutisi o'laroq xizmat qilishini iroda qildi. Rasul akram alayhissalotu vassalomdan sahoba ikromlar, ulardan keyin boshqa qorilarimiz, ustozlarimiz Qur'onni qalblarida saqlab, ana shuni yetkazish xizmatida bo'ldilar. Undan keyin Qur'onga xatlar xizmat qila boshladi. Dunyodagi eng go'zal xatlar, xatlarning eng mukammal shakllari Qur'onga xizmat qildi, Qur'onni saqlanishiga xizmat qildi. 20-chi asrga kelib, texnik taraqqiyot avjiga minib, ovoz yozishni turli uskunalari, vositalari ro'yobga chiqqach, Alloh mana shu narsalarni ham Qur'onga xizmat qilishini iroda qildi va bunga Alloh o'zi sungan bandalar mana shu xizmatga musharraf bo'ldi. Bu borada Misrda va Arab diyorlarida o'tgan asrni boshlaridanoq harakatlar boshlangan edi. Lekin Qur'oni Karimni to'liq xatmini diskka tushirish, tasmaga tushirish, to'liq xatmini tasmaga tushirish birinchi bo'lib 1961-yili 1381 hijriy sanada mashhur Misrlik qori Halil Husari rahmatullohi alayhiga muyassar bo'ldi. Shundan so'ng dunyoning turli joylarida Qur'onni to'liq xatm qilib, tasmaga tushirish ishlari boshlanib ketdi. Yurtimizda bu ulkan xizmatni birinchi bo'lib marhum Abdulmalik Qoraka amalga oshirdilar. U kishi 1970-yilda qo'shnilari Habibulloh Mahsum buvaning tashabbuslari bilan Qur'oni Karimni bir oy ichida to'liq tasmaga tushirgan ekanlar. Undan keyin 1975-yili Shahobiddin qori buvamiz hayotlarining so'nggi yillarida Qur'oni Karimni tasmaga tushirdilar. Bu ikki xatm O'zbekiston tarixida buyuk ahamiyatga ega. Misr qorilari, Misrdek Al-Azhardek universitet bor, qorilar uyushmasi bor, yana qancha davlatni ta'minoti bor bo'lib turgan sharoitda Qur'onni xatmga tasmaga tushirgan bo'lsalar, bizning qori buvalarimiz dinga qarshi kurash avjiga mingan paytda bu tasmalarni xalqqa yetkazish xayoli ham hatto ularni eslariga kelmaydigan bir paytda nihoyatda bir og'ir davrda mana shu xizmatni qilgan ekanlar. Darhaqiqat yurtimiz ulamolarini Qur'oni Karimga, dinimiz Islom ta'limotlariga qilgan xizmatlari beqiyos. Shular qatorida mana shu xatmlarni ham sanashimiz mumkinki, bu ham xalqimizni, bizni ulug' ajdodlarimizni Qur'oni Karimga, Islom diniga bo'lgan e'tiqod, ehtiromlarini bir namunalari hisoblanadi. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh Islom ta'limotlarini, muqaddas dinimiz Qur'oni Karim va hadis shariflarini xalqimizga yetkazish barobarida yuqorida Ismoiljon domlamiz ta'kidlaganlaridek
öz yurtimizdan chiqqan yaqin o'tmishimizda o'tgan olimlarimizni hayotlarini, ularni yodgorliklarini, ularni asarlarini ham xalqimizga yetkazish borasida birinchi bo'lib qadam tashlab va bu borada kerakli ishlarni amalga oshirib yo'lga qo'ygan edilar. Jumladan mana shu qori buvalarimizni yodgorliklari, ularni qiroatlarini jamlash, ularni xalqqa yetkazish borasida go'zal rejalar ham bor edi va bunga ko'proq bizni mutasaddi qilgan edilar. Hazrat bilan shu majlislarda ko'p bora eslab o'tganmiz, bu yerda disk tayyorlaydigan yigitlar ham guvoh bo'ladi. Ularga bir necha bor Hazrat eslatganlar, mana shu xatmlarini tayyorlab, sekin asta iloji bo'lsa internetga qo'yish va mana shu ruxsatli disklarni chiqarish rejalari o'zi bor edi. Vaqt soati endi ekan, bugun siz bilan biz mana shu xayrli ishni taqdimotida qatnashib turibmiz, lekin albatta ustozimiz Hazrat Shayx Hazratlariga ilinib turibmiz mana shu soatlarni. Zotan bu soatlar, bu paytlar, bu davrlar Hazrat orzu qilgan ayni paytlar deb aytsak mubolag'asi yo'q. Bizda Mubin Qordada Andijondagi ulug' ustozlardan shu Shahobiddin Qorakani ko'zga ko'ringan shogirdlardan Mubin Qordada, Ro'zi Muhammad Qordadani shogirdlari, farzandlari Boqibul va Abdulboqiy Tahsir, Abdulaziz Qoribova va boshqa qori ustozlarimizning ovoz tasmalari ham bor edi. Ana shularni bu xatmi Qur'onlar davomida bir turkum qilish niyatida So'nmas sadolar deb alohida turkumga asos soldik va shu turkumning birinchi, demak, sonlari hozir siz bilan biz taqdimotini qilayotgan disklar hisoblanadi. Bu disklarning birinchisi Shahobiddin Qori akam, Qori buvamizga tegishli, yana biri Abdulmalik Qori dadamizga tegishli. Shu o'rinda ijozatingizlar bilan Shahobiddin Qori buvamiz hayotlaridan qisqacha eslab o'tsak. Shahobiddin Qori Hijriy 1309-1310 yillar Andijon shahrining To'qmoq mahallasida dindor oilada dunyoga kelgan. Otasi Mo'minjon aka oddiy dehqon inson bo'lgan. Shahobiddin Qori aka dastlab Andijon shahrida Andijon markazidagi qorixonada Qur'on yodlagan. Aytishlaricha bu qorixona Muhammad Amin boy asos solgan jami masjid madrasasi yaqinida joylashgan ekan. 20-chi asrni boshlarida bizni diyorimizda keng tarqagan qiroat bu AA qilib, ya'ni farsiy lahjada o'qish bo'lgan. Bima unzila ilayka va ma unzila shaklida. Shahobiddin Qori aka arabiy qiroatni birinchilardan bo'lib o'rganib, elga taratgan ustozlardan hisoblanadilar. U kishi Andijonda Muhammad Amin Makkiydan mana shu yo'sinda ta'lim olgan ekanlar. Muhammad Amin Makki andijonlik, asli o'zi andijonlik bo'lib, Makka mukarramada ta'lim olib kelgani uchun Makki tahallusini olgan ekan. Shahobiddin Qori aka bir qancha do'stlari bilan O'shda ham ta'lim olgan ekanlar. O'shdagi ustozlari hozir yuqorida Qori akam eslab o'tganlaridek maxsus ijozaga ega kishi bo'lgan ekanlar va Shahobiddin Qori akaga o'z qiroatidan ijoza yozib bergan ekan. Bu ijozani Shahobiddin Qori aka yo'qotib qo'ygan ekanlar. Keyin Ziyoddin Qori akalar bilan boshchiligida hajga borganda qaytayotib Misrda bir yig'ilishda Misr shayxlarining huzurlarida bo'lgan ekanlar. Ularda o'sha o'zlarining ustozlarining ijozalariga san'at borligini aniqlab kelgan ekanlar. Keyinchalik Tojikistondagi Abdulmalik Qori degan shogirdi hajga ketayotganda u kishiga tayinlab Misrda borib palonchiga uchraysanda meni ijozam yo'qotib qo'ydim, shuni yangilab bersin deb iltimos qilgan ekanlar. Abdulmalik Qori aka o'sha ijozani qaytadan tiklab olib kelgan ekan. Shahobiddin Qori akaga yetkazgan ekanlar, lekin biz uni ijozani surishtirsak Abdulmalik Qorida qolib ketgan, keyin vafotidan keyin qaytib olib ketgan deyishdi, lekin Abdulmalik Qori akaning avlodidan buni topa olmadik. Muhimi u kishi Shahobiddin Qori aka ustozdan ijoza olib ta'lim bergan ekanlar. Shahobiddin Qori aka Hakandagi Davudxon To'radan ham ta'lim olgan ekanlarini Omonulloh Qori aka hikoya qilib beradilar.
Shahobiddin Qoribuvi Andijonda Uyg'ur masjidida imomi xatib bo'lib xizmat qilganlar. Keyin bu Buxorodagi bir arab madrasasiga xizmatga o'tib 27 yil mana shu madrasada Qur'ondan, tafsirdan, arab tilidan dars berganlar va bir necha yil madrasaga mudirlik xizmatini ham bajarganlar. Ana o'sha kezlarda ustozimiz Shayx Hazratning otalari Muhammad Yusuf Hojadamiz va Hazrat o'zlari ham aytganlar, qiroatdan bizga Shahobiddin Qorakam dars bergandilar deb ko'p aytgandilar va uni kishini oxirgi shogirdlaridan mana bu yerda o'tirgan ustozlarimiz Muhammad Amin Hojakam va boshqa ulug'larimizni eslashimiz mumkin. 1975-yilda Shahobiddin Qoraka biroz xastalikdan so'ng o'zlariga kelib, sal sog'liklari tiklanganini his qilib, o'sha yili demak chiqqan magnitofon ekan, yozgan magnitofonlari, o'sha magnitofonda suratida ham bor. Shahobiddin Qoraka o'sha 75-yil chiqishi bilan magnitofonda Qur'onni to'liq o'qib, tasmaga tushirib bergan ekanlar. U kishida yoshlari 85 yoshda bo'ladi bu paytda. Biroz xastalikni asorati ham bor, lekin mana shu yoshda mana shundoq tashabbus bu albatta tarixiy bir hodisa bo'lgan desek, bu balog'asi yo'q. Shu yilning oxiriga borib Shahobiddin Qoridada yana ham tetiklashib, bir arab madrasasiga qaytadan mudarrislikka yo'llanib chipta sotib oladilar 7-noyabrga. Lekin 9-noyabrga. Lekin Allohning taqdiri ekan 7-noyabr kuni u kishi juma namozidan so'ng to'satdan vafot etadilar. Alloh rahmatiga olsin. Ikkinchi qorimiz Abdulmalik Qoraka Abdurrahim. Bu kishi ham Andijondan. Abdulmalik Qorining otalari Abdurrahim aka xizmat taqozosi bilan Andijon viloyatidagi Haqulobod shahriga yuboriladi. U kishi 1937-yil 5-mayda shu yerda farzandlik bo'ladi va farzanga Abdulmalik deb ism qo'yadi. Abdulmalik Qoraka tug'ma ko'r tug'iladilar va shifokorlar bu bemorni davolash imkoni yo'qligini aytishadi. Abdulmalik Qoraka 5 yoshga kirganida otalari Abdurrahim aka u kishini o'sha yaqin qishloqdagi Abdulahad Qorakaga olib boradi va ustozga o'g'lini topshirib, Qoraka buni faqat siz o'qita olasiz deb ta'kidlaydi. Zotan Abdulahad Qoribuva ham ko'zlari ojiz edi. Abdulahad Qoribuva Abdulmalik Qorakaga yoddan ta'lim beradilar, albatta tabiiy. Har bir oyatni o'qitib, bir necha marta o'qitib yodlatar ekanlar. Keyin Abdulmalik Qoraka 400-500 marta takrorlar ekan. Keyin undan keyingi oyatni qo'shar ekan. Mana shunday qilib Qur'oni Karimni to'liq o'qitadilar. Bu yerda qorilarimiz ko'p, tasavvur qilsak, masalan bir bet, ikki betni xo'p o'qitsa bo'lar. Lekin pora jamlatish, bir pora, bir yarim porali suralarni jamlatish xatga qaramasdan bu juda katta mehnat. Abdulahad Qoribuvamiz Alloh rahmatiga olsin, ana shundoq mehnatni qilib Abdulmalik Qorakani demak ta'limi bilan shug'ullangan ekanlar va bu kishida ham Alloh bergan qobiliyat, zihin bor ekan, 8-9 yoshida Qur'onni to'liq yod oladilar. Hozir majlisimizga Shahobiddin Qoribuvamizni kuyovlaridan Mahmudjon Hojakam qori nabiralarini taklif qo'yamiz. O'sha Abdulahad Qoribuvaning nabiralari Asroriddin domla va jiyanlari Fazliddin Qorakalarimizni ham taklif qo'yamiz. Mana shu ulug'larimizdan yodgorlik sifatida. Abdulmalik Qoraka 1970-yili yanvar oyida mahalladosh Habibulloh aka Nuriddinovning tashabbusi bilan Qur'oni Karimni to'liq o'qib magnit tasmasiga yozdiradi. Qoraka har kuni shogirdlaridan birini hamrohligida Habibulloh akanikiga chiqar, bir yarim porani o'qib tasmaga yozdirar. Shogirdlari esa uning qiroatini mushafga qarab kuzatib turar edilar. Ana o'sha shogirdlarning eng asosiy vakili Nurulloh Qorakam shu yerda o'tiribdilar. Ana shu xatmda tirik guvoh bo'lib ishtirok etgan kishi shu kishi bo'ladilar. Inshaalloh bu kishi ham durust so'zlarini siz bilan bizga baham ko'rsalar ajab emas. Habibulloh aka Nuriddinov Maqsim buva bilan biz o'zimiz ko'rishganmiz. U kishi aytadilarki, o'sha paytlarda yo'qchiligini qarang deydi. Birdaniga 3-ta 4-ta lentani olib kelishga imkoniyatimiz yo'q ekan, moddiy imkoniyatimiz. Men bir kun, ikki kun ishlab pul jamg'aramanda, yangi lenta sotib olishim bilan kelib qorin chaqiraman. Lenta topib keldim. O'qib bering. Qori kelgan joydan o'qib beradi, deydilar. Ana shunday qilib bu xizmatni
5-yanvarda boshlab 1970-yil shu oyni oxiriga borib tamomlashgan ekan. Biz Adim Malik Qorakani hafizlariga yana bir bor tan berdik bu diskni tayyorlash asnosida. To'liq xatimni eshitib chiqishga to'g'ri keldi, chunki biror joyda endi xato ketgan bo'lsa yo boshqa bo'lsa uni qaytlashimiz kerak edi. Allohning qudrati bir mo'jizaki, shu alhamdulillah va nasgacha deyarli kalima qaytarmaganda, biror kalimani qaytarmagan, to'g'ri ketgan. Bitta An'om surasidan amkuntum shuhada'a iz vassakumullohu bihaza. Bitta shu jumla tushib qolgan. Biz buni diskni orqasida qaytlab ham qo'ydik tushib qolganini. Hadis surasining oxiridan bir oyat tushib qolgan, bu lentani xatosi. Boshqa biror joyda tirq etgan narsa yo'q. Qur'on Karimni mana shundoq hifzi u kishiga muvaffaq bo'lgan ekan. Shu o'rinda tabiiy bir savol tug'iladi. Bu yodgorliklarni qanday qo'lga kiritildi-yu, qaysi holatda yuzaga keldi? Biz bundan 5-6 yil oldin, undan ham oldinroq Abdulmalik Qorakani 30 pora xatimlarini qo'lga kiritganmiz. Buni sababi Abdulmalik Qoraka bizning qiblagohimiz Yahyo Qoraka bilan juda og'ayini, juda qadrdon edilar. Dadamni oshnalaridan biri bir kuni aytib qoldiki, shu Abdulmalik Qorini 30 pora xatmi bor, lentasi bor, shuni sizlarga bersam deb berdi. Olib biz uni kompyuterga ko'chirdik. Lekin biroz xiroroq, keyin ba'zi joylarida, ko'p joylarda chaynalib ham ketib qolgan. Shu asnoda ukam Husaynxon Qori surishtirib, buni asli Habibulloh Nuriddinov Maqsim akada ekanini topib aniqlabdi. Keyin ukam bilan birga Maqsim akaning oldiga borib lentani olib keldik. Maqsim aka o'zlari bizga ancha hikoyalar qilib berdilar va lentani qaytib berish shartini nihoyatda ta'kidlab, keyin bizga topshirganlar. Olib kelib, haligi asl nusxani eshitsak, nihoyatda tiniq va to'liq, u chaynalgan, paynalgan joyi yo'q. Bitta hadis surasidan oxirgi oyat tushib qolgan, xolos qolgan hammasi to'liq saqlangan ekan. Endi ikkinchi disk Shahobiddin Qori buvamizni xatimlarini qo'lga kiritish masalasi bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, biz bu haqda ma'lumotni eshitib, yurt Andijondagi Sayfiddin Jalilov domlamizdan oldin eshitgan edik. U kishi bizga bu haqda xabar qilganlaridan keyin Shahobiddin Qori buvamizni avlodlariga biz o'zimiz bog'landik. Lekin dastavval buniga muyassar bo'la olmadik. Bu haqda hazratga bir shikoyat omiz aytdik ham. Hazrat, biz Shahobiddin Qori buvani xatimlari borligini aniqladik-ku, shuni ola olmayapmiz. Hazrat aytdilarki, sizlar ishni qilaveringlar, men topib beraman dedilar. Keyin bir kuni aytdilarki, bir joyda ko'rishib qoldim, Shahobiddin Qorakani nabirasiman deb bir yigit keldi. Bir narsalari bor ekan, olib kelib beraman deb va'da qildi dedilar. Keyin bir chorshanba borganimizda bir sumkada narsa berdilar. Mana shu ekan, bir ko'ringlarchi nimalar bor ekan, men ko'rsam, lekin sizlar aytgan narsa chiqmadi dedilar. Keyin biz olib kelib qarasak, Allohning qudrati, u Shahobiddin Qoraka boshqa Shahobiddin Qoraka ekan. Boshqa odam ekan, dastxatlari boshqa, faoliyatlari umuman boshqa. Keyin biz hazratga aytdik, bu Shahobiddin Qoraka boshqa odam ekan, biz aytgan odam emas ekan dedik. Bu ham ta'kidlashimiz, hazrat mana shu ishni boshida turganlari, unga jon kuyturganlarining bir misoli sifatida. Biz mana shu xayolda yurgan edik, bir kuni bir masjiddan peshindan chiqsam, bir kishi kelib ko'rishib qoldi. Kelib ko'rishib, yaxshimiz, qordamiz, uzingizmiz, biz bir hafta 10 kundan beri sizni qidiramiz, sizni topa olmaymiz. Sababi sizga bir omonatni yetkazishimiz kerak. Xo'sh, men Shahobiddin Qorakani kuyovlari bo'laman deb Mahmudjon hoji akam kelib qoldilar. U sizga mana shu omonatni yetkazishimiz kerak, o'ylab-o'ylab shuni sizlarga yetkazish kerak deb topdik. Mana shuni sizlar o'zingizlar biror bir chorasini ko'rsanglar deb bu kishi topshirdilar. Allohning marhamati, bu yerdagi nashriyotdagi ba'zi bir azizlarimizni mehnatlari, ko'maklari bilan mana ikkala disk oxiriga yetib, siz azizlarga taqdim bo'lib turibdi. Diskni biz tanishtirib qo'ymoqchiman. Men bu birinchi muqovasini ichki tarafida har ikkala qori buvamizning hayotlari haqida har bitta diskni o'zida ma'lumot bor. Uni muqovani yuqori sahifasini chiqarib ochilsa, bemalol o'qib olish mumkin. Disk bu jamlanma ikkita diskdan iborat. Har bitta diskka 15 poradan demak chiqqan. Boshida kirish so'zlari bor va diskning orqa sahifasining ichki tarafida shu texnik sabablarga ko'ra tushib qolgan oyatlar qayd qilib qo'yilgan. Bu ham Qur'oni Karimni omonati yuzasidan albatta.
Alloh subhanahu va taolo bu ojizonalik bilan qilingan ishlarimizni o'z dargohida qabul aylab, savoblardan o'tganlarimizni, barcha ulug'larimizni, ushbu qor buvalarimizni o'zlarini, bu ishda bosh bo'lgan ustozimiz, shayx hazratlari va boshqa azizlarimizni o'zi bahramand aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.